Assalomu alaykum. Shashlik bormi? Bor, aka. Menga bitta qo'y. Manga ikkita tovuq. Bo'ldi, yes qilamiz. Aka, mana aytgan qo'yingiz. Siz jinnimisiz? Singlim, mana siz aytgan ikkita tovuq. Men. Sen jinnimisan? Men senga shashlik aytganman. Aytgan narsalarni olib kelyapman-da. Ha, bo'pti, hozir shashlik aytib qo'yaman. Salat yeymizmi? Bitta Sezar olib kel. Manga Napoleon. Akajonim, so'raganingizdek Sezar bilan Napoleon. G'alati aytsanmi, ha? Tutiyda uxlab qolganmi, bilmayman. Yo'q, uka, shashlik bo'lib qoldimi? Bo'p qoldi, aka, bo'p qoldi. Hozir 5 minutda chiqadi, aka. Menga qara, shashlikni atmay qil. 5 barmoq olib kel bizaga. Mana, aka. Uzr, aka, mana. Mana, aka, 5 barmoq. Siz jinnimisiz? Ko'ngilli ham aynitib yubordingiz. Boring, bitta yaxshi suvingizdan olib keling. Akajon, suv so'rovdingiz, Flavis. Amerikadan keltirilgan moviy malina ta'mi, yangi chiqqan. Ichib ko'ring, o'ta mo'tadil. Subtropik mamlakatlardan ham topolmaysiz. Bitta iching, iching, iching. Siz ham iching. Вообще ta'mi zo'r ekan, a? Aka, O'zbekistonda любой do'konlardan topsangiz bo'ladi. Suv desa yaxshisini olib keladigansan, nima? Shustri. Menga qara, biz turmoqchimiz. Faqat dollarda-da, maydalab bergan. Bo'ldi, aka, maydalab beramiz. Maydalama uni yirtib. Ye, so'm qilib kel, so'm. Yo, xavotir olmang, so'm qilib beramiz. O'tkir. Bu akaga 100 dollar maydalash kerak ekan, berib yubor. Mana, aka, 1200 dan maydalayapmiz. Ishonmasangiz sanab oling. Yashamayli ekan-de.